Bir minut, iltimos, do'stim yoki opa yo singlim, agar shu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, iltimos, bitta like bosib, shuni tarqatib qo'ying. Bitta qiynalgan oila, shuni video qilganmiz. Ko'proq odam ko'rsin, balkim boylar chiqib yordam berishar. Iltimos sizdan bitta like. Eslaysizmi, ko'zi ojiz ota, uch nafar qizaloq va sabrli ona. Un olgani qo'limiz yetmasdan bug'doy olamiz. O'zimiz o'shandan ham bug'doydan un chiqarib kelib yegan paytlarimiz bo'lgan. Ular bir xonali uychada, o'zlariga tegishli bo'lmagan yerda yashashar edi. Qishda sovuq, yozda issiq, hatto yerto'lada jon saqlagan kunlari ham bo'lgan. Mahallada shunday to'y to'lqin boshqa narsaga ketsa ham eshigimizda og'lab ketgan paytlari bo'lgan. Ko'zi ojiz bo'lsa-da, ota non topish uchun har kuni mehnat qilardi. Bugun sizlar bilan bu oilani taqdirini o'zgartirishga Alloh sizni va bizni sababchi qildi. Ularga yangi yer sotib oldik. Hozirda to'rt xonali yangi uy qad rostlamoqda. Bu sizlarning mehringiz orqali amalga oshirilayotgan hayotiy Alloh mo'jizasi. 200 million pul.